Assalomu alaykum aziz do'stlar. Bugun biz Qiziltepa tumanida ko'p qavatli binolarning biridamiz. Birgalikda ichki ko'rinishlari, qanday qilib taxlanganlari, o'lchamlari hammasini birgalikda ko'rib chiqamiz. Videoni oxirigacha kuzating. Videomizga like bosib, obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Bu binomiz Qiziltepa tumanida, xo'p, majburiy ijro binosini orqa tomonda joylashgan. Bu yangi qurilayotgan bino. Nasib bo'lsa bitay deb qoldi. Bizga mana bu tepa tomonga tunka fonlarni, travertinlar bo'lgandan keyin turbalariyu podokolniklarni derazalariga taxlab beramiz. Ichkariga ventilyatsiyalarni ham qilib beramiz. Kim shunaqa dom ko'p qavatli imoratlarni qurayotgan bo'lsa, kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol ekrandagi pastdagi nomerlarga murojaat qilsangiz, kelishtirib arzon narxlarda taxlab beramiz. Hozir birgalikda ichki ko'rinishlarini tomosha qilib, o'lchamlar qanaqa ekanligini ko'rib chiqamiz. Xo'p, mana ko'rib turganingizdek, domga kirish joyi. Pastdan ko'rinishlari. Xo'p, ichkarilarni birgalikda ko'ramiz. Bu tomonda podval bor. Birinchi podvalni ko'ramiz. Xo'p, mana domimizda podval qismi. Bu yerda eshiklari. Xo'p, santexnika vanna, rakovina, unitaz. Hammasi o'rnatib berilibdi. Xo'p, mana bu yerda balkon rashetkalari taxlab qo'yilgan, zagotovka qilib. Xo'p, keyingi yana bu ikkinchi podesi kirib chiqadigan joyi. Mana bu tomonda elektroavtomat. Xo'p. Domda yashaydiganlar mana shu podvaldan ham. Assalomu alaykum. Qur'on charchamasin. Olib bemalol sklad qilib foydalansa bo'ladi. Bu zinalarni, rashetkalari. Mana birinchi podyezimizda xonalarni, birinchi qavatdagi xonalarni ko'rib chiqamiz. Mana to'g'ridagi xonani ko'ramiz. Xo'p, bizdan bu tomonda patinga qo'yadigan prixojka deydimi, shunaqa narsa, shunaqa joyi. Xo'p, o'ng tomonda oshxona mebellari, gaz plitalari, mana vichkalarigacha taxlab joylashtirib qo'yilgan. Mana bu tomonda xo'p, ventilyatsiyani nimani? Vichkani ventilyatsiya chiqadigan joyi. Va bu tomonda esa mana bu qo'yib ketilgan teshik esa bu havo uchun qo'yilgan, havo almashtirish uchun qo'yilgan bu narsa. Xo'sh. Chap tomonda svetlari o'rnatilmagan ekan hali. Chap tomonda dush, hamom, unitaz, rakovina, mana bu tomonda vanna qo'yiladi. Xo'p. Avariyani xodlari, suvni schyotchiklari, hisoblagichlari mana bu tomonda joylashtirilgan. Xo'p. Mana bu tepa qismida ventilyator uchun, ventilyatsiya uchun alohida kesib joy tashlab ketilgan. Bu o'rnatiladimi? Xo'p. Bu tomonda o'ng qo'lga kirganingizdan bu mehmonxona uchun mo'ljallangan, menimcha. Tepa qismi natijaga qilingan, atroflari gipsokartondan shakl qilingan. Xo'p, abovlari ham yaxshisidan ishlatilgan. Juda ham sifatli qilib yopishtirilgan. Xo'p, mana ko'rib turganingizdek gullari, mana burchakli gullari bir xil bo'lib ketgan, alohida bir ajralib qolmagan. Xo'p, mana bu tomonni ko'rib turganingizdek, bu tomon ham xuddi shunday. Gul bir xil o'ziga qo'shib ketgan, alohida ajralib qolmagan. Eshiklari ham MDFdan sifatli stan ketib o'rnatib berilgan. Xo'p, mana bu tepalarga alohida yana narishlanglar bo'ladi. Xo'p, past parket qilingan. Parket ham juda suvga chidamli, yaxshi stan ishlatilgan. Xo'p. Derazalari plastdan qilingan, alta plast ekan.
Xo'p, keyingi xonamizga o'tib chiqamiz. Mana bu tomonda yotoqxona. Yotoqxona qilishsa bo'ladi. Bu tomonda esa faqat xo'p, gipsa kartonni o'z qilingan, opo qilib yana bir xil bezak-mezak ishlatsa bo'ladi, taqlasa. Bu iki xona hisobiga o'tsa kerak adashmasam. İki xona hisobida hozir buni narxlarini ko'rib chiqamiz. Xo'p, boya ko'rib chiqqan xonamizni metr kvadrat 50 metr kvadrat ekan. Xo'p, xuddi shuna ikki xonalik uyimizni 64 kvadratligini ko'rib chiqamiz. Xo'p, bu uyimizning narxi 275 million so'm. Remont qilingan holatdagi narxi ekan. Buni bo'lib-bo'lib to'lasa ham bo'ladi, kelishilgan holda. Ipoteka krediti asosida ham olsa bo'ladi. Bemalol shu joyga kelib, murojaat qilishingiz mumkin. Keyingi xonalarni ko'rib chiqamiz. Bu ikkinchi podyezimizni o'ng qo'ldagi birinchi xonasi. Kirganingizdan mana shunday katta joy. Xo'p. To'g'rida birinchi xona. Shiftlari. Xo'p. O'ng qo'lda birinchisi bu tualet uchun moslashtirilgan. Mana bu unitaz bo'ladi. Bu pastda unitazning tepasi esa Ariston joylashtiriladi. Xo'p, Ariston uchun rezidkalar joylashtirilgan tepada svet uchun, ventilyatsiya uchun. Xo'p. Ikkinchisi hamom. Bu tomonda vanna uchun joy ajratilgan. Xo'p, rakovina. Xo'p, buni avariyani xodlari mana bu tomonda joylashtirilgan. Ko'rib turganingizdek, kafelda ham qimmatidan yopishtirilgan. Gulliklari, naqshlari juda ham chiroyli. Xo'sh, keyin xonamizga o'tib chiqamiz. Bundan to'g'rida mana bu tomonda ham natijalar qilinadi. Bu mehmonxona. Mehmonxona uchun joylangan. Xo'p, mana bu tomonda oshxona. Bu tomonda oshxona, oshxona. Mana bu ko'rib turganingizdek, tepasida bu yerda ham xo'p, ventilyatsiya, havoni aylanib turish uchun joy tashab ketilgan. Xo'p, kafellar terilgan. Mana bu tomonda vitishkani, dimoxodni chiqib ketadigan joyi, turbasi. Mana bu tomonda ish jarayonlari ketyapti. Xo'sh. Bunimizning narxi 320 million so'm remont holatidagi narxi. Bu uylarni aytib o'tganimizdek, hammasini kredit asosida ham olsa bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, mana bu xonamiz 3 xonalik ekan. Kirganingizdan mana bu tomonda ochiq joy. Xo'p. Bu birinchi xona adashmasam, shunaymi? Xo'p. Mana bunday qilib patalovlar taxlangan. Xo'p, kirganingizdan chap tomonda tualet uchun joy ajratilgan. Bundan xuddi shunday tepasida ariston joylashtiriladi. Mana bu tomonda avariyani xodlari taxlangan. Bu yerda ham xuddi boyagi ko'rinishda kafellar qilingan. Bo'rtib chiqqan kafellari. Xo'p, keyingisida hamom joylashtirilgan. Tepalar plastik qilingan, atroflari kafel qilingan, pol patologgacha. Xo'p, mana bu to'g'rida boshqona uchun joy ajratilgan. Xo'p, mana bu tomonda ventilyatsiya, havo uchun joy taxlangan. Bu tomonda esa xo'p, mana bu teshiqqa gaz plitani dimoxodda teshiq uchun mo'ljallangan bu ham. Bu tomonda deraza, buni to'g'risida majburiy ijroda binosi joylashgan. Xo'sh, keyingi xonamizni ko'rib chiqamiz. Xo'p, mana bu keyingi xonamiz.
Bu mehmonxona uchun ajratilgan. Bundan ham xuddi shunday tepalarda natyajnoylar qilinadi. Atroflari gipsokarton qilingan. Ko'rib turganingizdek, juda ham keng. Yorug'. Uchinchi xonamiz, ko'rib chiqamiz. Mana bu uchinchi xonamiz. Bu ham ko'rib turganingizdek keng tanlangan. Bunumuzun narxi 85 metr kvadrat ekan. 85 metr kvadrat 420 million so'm remont qilingan holatdagi narxi. Juda ham katta. Yashasa bo'ladi. Azizlar, mana bu domimizni narxlari, ichki ko'rinishlari, metr kvadratlari haqida qisqacha ma'lumot berdik. Bu ma'lumotlarimiz birinchi etaj uchun edi, birinchi qavatimiz uchun. Qavatlar soni tepaga ko'tarilgan sari narxlarimiz o'zgarar ekan. Qanday o'zgaradi? Kamayib borar ekan. Kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa, kelib ko'rib, gaplashib, kelishib olishingiz mumkin. Mana bizlar ham tepasida tunagafon ishlarini qilyapmiz. Uglnikdan taqlab atroflarda mana bu domni qilgan edik. Keyin bu domga o'tdik. Qo'llanish tepasida ko'rinishdagidek bo'ladi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Bizni kuzatishda davom eting. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr. Videomiz yoqqan bo'lsa like tugmasini bosib, obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'lib kanalimizni qo'llab-quvvatlaysiz degan umiddamiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.